Alo. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, ustoz, sog'liqlaringiz yaxshimi? Yaxshi, alhamdulillah. Charchamasdan, Shuhrat Musayevman. Tinchmisiz? Uydagilar Alhamdulillah. Yaxshi, alhamdulillah. Siz mani lekin yomon noto'g'ri tushunib tashlayapsiz borku. Siz ham meni yomon noto'g'ri tushunib tashlabsiz-da Man o'shanga. sizni noto'g'ri tushunmadim. Man ham sizni noto'g'ri tushunmadim lekin. Siz bu yo'lda, mana shu YouTube yo'lida eng boshlagan paytingizdan yoningizda turib, o'sha yerda kerak bo'lsa YouTubelaringizga qarab, yoningizda turib, xizbik bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, yoningizda turib bergan bo'laman. Manchalik sizni yoningizga olib internetga birortasi chiqmagan. Ha, oxirida pichoq sanchib olyapsiz-da. Otabekka ham, Otabekka ham ko'p yildan beri taniyman. Yo, maylida. Ko'tingni qiz Shuhrat. dedim. Yo, maylida. Ko'tingni qiz dedim. Yo, Bunaqa qo'y. ish qilmalaring dedim ularga. Yo, maylida, manga, Shuhrat, manga ramka qo'yishga sizni Yo'q, haddingiz ramka yo'q. qo'ymadim, ey. Yo'q. Sizga yarashmayapti, sizni obro'yingizni Qo'ying, qo'ylab qo'ying meni berman. Manga nima yarashadi, manga qaysi ko'ylak yarashadi, qo'ying, men o'zim hal qilay shuni. Maylimi? Ha, значит, bizadagi oqibat mana shunaqa qilib tugayotganda. Yo'q, oqibat turibdi, mana telefonimni topa olarkansiz. Bir og'iz telefon qilib. Topdim qidirib qidirib, hozir topdim. Ha, topa olarkansiz-ku. Yo'q, topa olasiz. Man top Hozir man yomon gapirdimmi? Yomon gapirdingiz. Nima deb gapirdim? Yomon, mana Orqamdan kelib pichoq urib olyapsiz. Pichoq urmadim. Shuhrat. Kommentariylarimni o'qing kirib, to'g'ri. Kommentariyada 50% odam haqorat qilib yotibdi. Mani kommentariyimda sizni haqorat qildirayotganim yo'q. Man o'tiraman. 50%, yo mayli, haqorat qilganlardan qo'rqmaymanda. Hozir radikallar sizni qo'yib, mana deyapti, cho'chqa. Radikallarni betiga tupurganman. Yo'q, Bilasiz, o'shani aytyapman. yoningizda yurganman o'sha Yo'q, narsalarda. man ham Yoningizda turganman. Qo'ying, mayli. Man Manga alam qilyapti, siz manga kerak emas hurmating, boshqangni ham yo bu yoq deb tashlayapsiz. Yo'q, o'shada siz Yoningizda turganman man. Yo, hali ham yonimdasiz shekilli, yo chekka chiqib olganmiz. Yoningizdaligim uchun video qildim. Kerak Qilmang video, manga chiqing aloqaga. Man ahmoq emasman o'zimdan o'zim o'ynab o'rgilib qiladigan narsa. Ha, o'ynab o'rgilib qilmasangiz ham bu tushuning, siz Bismillah. bir ustozsizda. Mayli, man sizdan tahsin olmaganman, man boshqadirman, mani yo'nalishim boshqadir, lekin sizdan biz ko'p narsa o'rganamiz, ko'rib sizni, tushunyapsizmi, yaxshi ko'ramiz. Shuhrat. Qolganlarni bilmayman, lekin Miraziz. man xafa bo'lib ketyapman mana shu gapni. Shuhrat. Shuhrat deb manga Shuhrat, video man qilib erkak kishimanda, video qildim man sizga. erkak kishimanda, Shuhrat, man gapni bo'yab o'tirmayman. Ikkalamiz, bo'yab o'tirmayman, mani ikkalamiz xarakterimni bilasiz. Gapni eshiting. Ikkalamiz Miraziz Bozorovni nima qildik? Aka, Miroziz Bozorovdan boshqa nima qilib tashladik? Ha, Miraziz Bozorov temasi aralashmasligim kerak bo'lgan temamidi yo aralashsam maylimi o'sha Kerak temaga? bo'lgan tema u. Ha, bu ham xuddi shunaqa tema. Terrorist u. Bu ham xuddi shunaqa terrorist. Bu mavzu shunaqa. Hozir mani xotin telefon qilyapti-da, yana o'zini oldinga chiqaryapti-da. Hali bu chiqadi. Man o'ta u xotinni yonini olmadim. Man Yo'q. uni tanimayman. Yo'q, o'sha xotinni tuhmatini isbotlasin deb chiqyapman man. Siz Endi qarang, siz yuridik bizada tomondan hozir- eshiting, bitta gapimni eshiting. Siz yuridik tomondan ham aqlingiz yetadi. Milliy qadriyatga ham tushunasiz, vatanni ham to'g'ri tushunasiz. O'zbekistonda hozir shunaqangi angishonachilar shakllantirilyapti. Bularni ichida Siroj Media bor. Otabekni keyin chiqqandan keyin ko'rdim man. Otabekni man ko'rmagandim ham. U chiqib olib manga haqorat qilib, u ham xuddi shunaqa video qilgandan keyin telefon qildim unga. Endi chiqib aytyaptiki, qarang. Meni deyapti, urib, yechintirib videoga olgan deyapti. Urib, yechintirib videoga olgan deyapti. Endi tasavvur qiling. Urib, yechintirib videoga olgan ichki ishlar bo'lsa, man erkak kishiman. Mana shu Guli Ra'no bir ma'noda meni sizni opa singlingiz qatorida bo'ladi. Shu Guli Ra'noni kimda kim urib yechintirgan bo'lsa, videoga olgan bo'lsa, qonun yo'l bersa borib sindirib tashlayman man. Guli Ra'noni himoya qilib. Va qonun agar buni o'zim chora ko'raman desa, 5 yildan 10 yilgacha berish kerak unga. 235. Ochib ko'ring статья ni. Ya, man bilaman usta. Endi masalani ikkinchi tomoni. Tuhmat bo'lsa-chi, Shuhrat? Hozirchi? Tuhmat bo'lsa, javob bersin. Ha, shuni ko'tarmaysizmi? Man masalani maydonda bir yo'q, shuni aytmaysizmi? Abror Muxtor Ali nimani chiqib gapiryapti? Abror Muxtor Ali faqat bir tomonni yoritayotgan odamlarga aytyaptiki, to'xtalaring deyapti. Oy, qarshi taraf ham bizni millatdoshimiz, akamiz, ukamiz, uni ham onasi bor, uni ham xotini bor, uni ham oilasi bor. Nima deb tuhmat qilyapsanlar deyapman. Siz aytyapsiz, aralashma deyapsiz. Shuhrat, mandan yoshsiz, kichkinasiz, man ukamdek qarayman sizga. Man sizga kerak bo'lsa qattiq ham gapirgan joylarim bor. Kerak bo'lsa Bo'lgan. yonimizda turib Bunisiga muammo yo'q. turishingizni Qarang, bilaman. Mani ikki og'iz eshiting. Noto'g'ri qilgan ishingiz. U oxirgi xulosam shu. Siz menga telefonda chiqishingiz kerak. Menga telefonda chiqishingiz mumkin edi. Nimaga aralashyapsiz shunga desangiz, men aytib berardim. Shuhrat, manaqa masala bor. Man заказ ga ishlamasligimni bilsa siz bilasiz. Man просмотр uchun qilmasligimni ham ijtimoiy tarmoqda birga ishlaganmiz, bitta ofisda o'tirganmiz. Esingizda bor, to'g'rimi? Meni ofisimda o'tirardik. Bilsa siz bilasiz. YouTube'ni, Instagramni rivojlantirishlikda asosan yordam bergan, xizmat qilgan sizsiz. Har doim e'tirof qilaman buni. Lekin hozir qani oqibat deyishlikka man haqliman, Shuhrat. Qani oqibat? Yo'q. Siz bu yerda borku, endi bir yoq tarafini qarang. Man Gulirano temasiga aralashmadim. Nimaga? Siyqasi chiqib ketdi. Hamma o'sha temada. Bu bir. Ikkinchidan, man kuzatyapman sastarani. Sizga hamma yoqda, mana shu kommentariy qayerda ko'rsam, kirib kommentariy, hamma yoqda tosh otilyapti-da. И siz tushuning, sizni hurmat qiladigan insonman-da. И bu narsa menga yoqmayapti. Man bolalarga telefon qilaman, "Ey, yig'ishtirlaring bu temani. O'z millatimizni bo'lib tashlalyapti. Hamma o'ziga tarafkash qilyapti. Kim kim tarafida bo'lishini belgilab, ertaga butun millat bir-birini go'shtini yeb tashlaydi. Gap yo'q. Bu narsa kerak emas." Bunga gap yo'q, buni eshitdim. Bunga gap yo'q. Lekin Shuhrat, masalani romantikasini olib tashlab, real ko'z bilan qaraganda, man bu temaga endi aralashaman. Nimaga? Yo'q, Tuhmat bor. Siz aralashaverasiz. Shuhrat, Просто siz ham aralashasiz. tosh otilyapti juda. Shuhrat, qo'ying, toshni qo'ying. Biz sizga, menga otilmaganman. Hozir ham otilyapti. Mana 7000, 8000. Ular bizni belgilamaydi. Shuhrat, endi siz ham aralashasiz. Siz adekvat qara olasiz. Shu masalaga mana sizdan murojaat, sizga ham. Shu masalaga aralashasiz. O'sha ayolni meni urib, yechintirib, majburlab videoga olishdi degan da'vosi kun uzda maqola bo'lib chiqqan. Sirojiddin Media buni doim kontent qilib ko'targan. Shu narsani orqasiga tushamiz. Agar bu isbotlansa, Guli Ra'noni oldiga borib turamiz qalqon bo'lib. Kim qarshi, dunyo qarshi bo'lsa ham, unga qarshi qonuniy chora ko'rdiramiz. Agar qonuniy chora ko'rmasa, davlatchilik bu savol ostida qoladi. Qonuniy chora ko'radi. Endi 235 bo'lmasa, unda Guli Ra'no va uni atrofida shuni, mana shu gapini qo'llab-quvvatlaganlar javobgarlikka tortilishi kerak, Shuhrat. Tortilishi kerak. Bu ertaga boshqa gazak beradi, boshqa tomonga oshib ketadi. Erta yana bittasi yalang'och bo'lib oladida, meni deydi, majburladi deydi. Shunaqa. Shuning uchun man bu yerda, siz videoni oxirigacha ko'rmadingizmi, bilmayman. Yo, asosan kichkina murojaatingiz tarqatishyapti-da. Ha, o'sha kichkina murojaatimdan tashqari o'sha to'liq murojaati bor uni. Yo, chiqib ayting siz murojaatda. Juda ko'p narsani aytganman. Juda ko'p narsani aytganman. Ey. Yo, men tushundim, u hissiyot tomoni, romantika. Hozir O'zbekistonda Abror Muxtorali, ustoz, qarang. O'zbekistonda o'sha dinimizga bo'layotgan juda ko'p tajovuzlarni, har xil firqalarni, yo'l ani hizbiysi bormi, boshqasi bormi, unisi bormi, bunisi bormi? Siz o'sha joyda bizga muhimroqsizda, tushuning, bunaqalarni agar noto'g'ri ish bo'lsa, biz o'zimiz pachag'ini chiqarib tashlashga aqlimiz yetadi. Shuhrat, ular qolmadi maydonda. Ma'noda aytilyapti. Tushundim, Shuhrat, ular maydonda qolmadi, hizbiy qolmadi, dahriysi qolgani yo'q, bir pichoqqa ilinadigan havoriji qolgani yo'q, Abu Saloh qolgani yo'q. Endi o'shalar orqali sizni, meni bu mamlakatda o'rnimdan siljitolmaganlar mana bular orqali hujum qilyapti. Ko'zingizni oching, sal kattaroq fikrlang. Sizga qarshi chiqmaganman hech qachon. Yo'q, bilaman, Olganmanki, siz juda, man sizga hozir aytyapman, yana qaytib aytyapman. Shuhrat, siz yaxshi niyat bilan bu mavzuni ko'targan, manga murojaat qilgan, siz shunaqa qalbingizda manga nisbatan haqoratlarga. Ranjish bo'lgandir, gap yo'q, gap bo'lishi mumkin emas. Yana qaytib eslataman, Shuhrat, biz bir armiyamiz. Shu vatanni, shu millatni yoshlarini ma'lum bir qismi sizga, manga quloq solib turibdi. To'xta, nima mavzu degan joy. Hozir bu yerda rangli inqilobga tayyorgarlik ketyapti. BBC olib chiqyapti, Eltuzi, boshqasi olib chiqyapti. Man Maqsad ko'ryapman ularni. Maqsad boshqa. Bu yerda bu Gulranoni nomusi oqlanishi tarafdori 100% manman. O'shaning uchun aytyapman, Gulrano, seni tarafingni olyapman, san bilmayapsan deyapman. Lekin yo'q deyapti u. Man ham Gulranoga o'xshab ana ichki ishlarni yomonlashim kerak, ular zulm qildi, 235 bor deyishim kerakni. Ayolda endi baribir hissiyotga berilyapti. U yo'q u. Agar bo'lsa, mana siz, boshqalar qani chiqib, o'sha Sirojiddinga ham aytingchi qani. Gulranoga savol bersinchi, 235 bo'yicha savol bersinchi. Yana bitta savol bor bu yerda. Nimaga soliq xodimi ishdan haydaldi? Majburlab yechintirilgan-ku u. Nimaga haydaladi u? Majburlab yechintirilgan odam nimaga haydaladi? U chiqib aytmaydimi, meni majburlab yechintirilgan edi. Man pokizaman bu yerda, faqat qarz so'rab kelgan edi demadi. Nimaga? Ha, bu savol narsalar bular. Bizni ayollarimiz, singillarimiz bu hodisadan ya'ni qanaqa chiqib ketadi? Ertaga nima problemalar bo'lishi mumkin? O'shani oldini olaylik deb man gapirdim. Bilaman menga bunaqangi trolling bo'lishligini. Bilasiz meni ko'chada ya'ni qanaqa obro'yim, qanaqa odamlarni ichida e'tiborim borligini. Man u e'tibor uchun yashayotgan odam emasmanki. Odamlar butun boshli bir ya'ni terroristlar hujum qilib kelyapti. Nima qilay? Indamay ko'zimni yumib turaymi shu hammaga hujum bo'lsin deb? Yo'q, Shuhrat. Meni yaxshi bilasiz. Yo'q, unaqa narsada u taraflama gap yo'q. Bu ham xuddi shu. Ey, bu yerda siz tushuning, siz ilmiy darajada gapirasiz. Eslasangiz, u boshida ham siz bilan o'sha ofisda o'tirib, birga videolar qilayotgan paytda ham aytardim. Soddaroq gapiring derdingiz. Siz soddaroq gapiring, odamlar tushunmay qoladi, ilmiy daraja u qiyin masala derdim. Shu narsa hozir ko'pchilikning orasida ziddiyat kelib chiqaryapti-da, ya'ni o'sha ilmiy darajani tushunmay. Man-ku tushunaman. Ziddiyatga nuqta qo'yish kerak, Shuhrat. Siz mana shu masalani o'rganing. Man aytmoqchi bo'lgan narsamni qisqa yana qaytib aytayin. Mana shu mavzuni to'xtatish kerak. Qanaqa to'xtaydi bu? Xalqni hissiyotiga o'ynayotgan blogerlarga aytish kerak. O'z Sirojiddin, siz bu ayolni urib yechintirilgan deb xalqni hissiyotiga o'ynayapsiz. Yolg'on informatsiya tarqatyapsiz. Yo isbotini keltiring, yo bu Gulranoni shaxsiy da'vosi, man buni tasdiqlamayman deng, yoki jinoiy javobgarlik bo'lsa, uni bo'yningizga oling. Mana shu bilan to'xtaydi. Sud ishini qilyapti, tergov ishini qilyapti. Ana ikkita xodim ishdan ketdi. Nima sababdan? O'zini mas'uliyatiga to'g'ri yondashmagani uchun. Sud turibdi, hammasi joyida turibdi. Lekin mana bu narsani tuhmat ekanligini kim ko'tarib chiqadi? Siz bilan man ko'tarib chiqamiz. Yo'q, tuhmat bo'lsa ko'tarib chiqishdan undan muammo yo'q. Undan man вообще u taraflamani mani bilasiz. Man birovdan qo'rqadigan bola emasman. Biror marta sizga Ham bilasiz. Biror marta sizga shunga o'xshagan mavzularda telefon qilib yoki odam qo'yib, shu mavzuni ko'tarib chiqing, yordamlashing deganmanmi biror marta? Yo'q, demak. Mana shu meni заказ ga ishlamasligimni bildiradi. Vaholanki sizni auditoriyangiz bomba auditoriya. Bitta gapirsangiz qancha odamni ko'tarib olasiz? Man unaqa заказ ga ishlamaymanki, o'zimni bo'ynimni o'zim himoya qilib yurgan odamman. Man Allohga suyangan odamman. Uni yaxshi bilasiz. Va siz Siz ham shunaqa odamsiz. himoya qilasiz, lekin sizni atrofingizda manga o'xshagan ukalaringiz bor, yoningizga kelib turmasa ham, uyingizga borib turmasa ham, mana bu yerda chetda sizga kimdir g'ijillayotgan bo'lsa, ko'tingni qis, tanish bilishi bo'lsa, ko'tingni qis deb turadigan yoki internetga chiqib o'zingdan ketma deb turadigan bolalar bor manga o'xshagan. Alloh ajr bersin. Kim nimani tanlasa, Alloh uni yaratib beradi, gap yo'q. Man mana shu holatda o'sha sizga mana hozir jonlida 7000 8000 odamni oldida gaplashishga majbur bo'ldik. Hurmatingiz qalbimda bor. Siz bilan eski qadrdonmiz. Shunga o'xshagan mavzular bo'lsa, meni aloqaga chiqib topa olasiz. Bunaqa qilmang, Shuhrat. Ya, U ko'ngliga sizdan tegan bo'lsa, men ko'ngli yo'q, ko'ngliga undan tegish muammo masalasi yo'q. emas. Shuhrat, eshiting oxirigacha. Ko'ngliga tegish, xafa bo'lib qolish, obro'si tushib qolish masalasi emas bu. Bu informatsiyani to'g'ri tahlil qilmasdan kimnidir informatsiyasiga moyil bo'lib qolish, o'ynab qolish, sal qo'pol qilib aytganda. Yo'q, man вот именно, ustoz, hech kimni informatsiyasiga o'ynamadim. Hozir yo'q, Ularni ham taniyman. Sizni infoyingizni o'ynatishyapti-da endi. O'shani o'ynatishadi. Yo'q. Man, Ollohim guvoh, qiyomatda javob beraman. Manga birortasi, na Otabegi, na Siroji chiqib, "Iltimos, anaqa qil, gapir, bunaqa qil" degan joyi emas. U demaydi-da. Birortasini gapini Unaqa. olmayman. Uni olmasligingizni biladi-ku ular. Uni demaydi u. Siz meni tushunmayapsiz. Unaqa demaydi. Hozir menga aloqaga chiqsangiz, mana hozir shu jonlida gaplashmasdan telefonda gaplashsak edi, men sizga tushuntirardim. Hozir tushundingizmi meni nimaga aralashganimni? Yo'q, man tushunishga tushunib oldim uni. Tushundingiz? Man obro' uchun, boshqa uchun emas ekanmi? Terror masalasiga o'xshar ekanmi meni aralashgan mavzuyim? Yo'q, unisiga gap yo'q. Bo'ldi, shu, Shuhrat, shu, siz meni bilasiz, tushunasiz. Men bu mavzuni terror masalasi bilan bir xil ko'ryapman. Bu yerda jamiyatga qarshi oyoqlantirish bor. Davlat bilan xalqni o'rtasini ikkiga ajratish bor. Ichki ishlar bitta ikkita odam mas'uliyatsizlik qilgan bo'lsa, butun boshli tizimni yo'qotish kerak degan, o chetda yurgan anu Asliddin Kamolga o'xshagan sotqinlar bor. Nomusini sotgan, oilasini sotgan odamlar bor. Ularga bu mavzu kerak. Ularni bosh temasi bo'lib turibdi hozir. Voy, himoya qilishimiz kerak qo'limizdan kelgancha. Bizga muhtoj emasda bu himoyaga, lekin biz o'zimizni himoya qilishimiz kerak. Farzandimiz bor, qizimiz bor, ayolimiz bor. O'shani aytmoqchiman, Shuhrat, rozi bo'lasiz endi shu. Va mana ozgina gapim bor. Endi man aytaman. 1 minut vaqtingizni olaman endi. Gapiring. Siz mani unaqa xafa qilmang. Bismillah. Oy, Shuhrat deb ana yerda gapiryapman. Miyalarim qizib ketyapti. Xuddi ani oti nima edi? Dushmanga gapirayotgandek gapiryapsizda. Alloh uchun do'st, Alloh uchun dushmanmizda biz. Man sizni dushmaningiz emasman. Man dushman bo'lmayman sizga. Endi Rostmi? Man sizni o'sha ko'p yildan beri qanday hurmat qilsam, xuddi shundoq hurmat qilaman. Bu yerda masala ommani oldida bo'layotgani uchun ommaga chiqdimda, bu narsa просто sizni darajangizdagi narsa emas. Sizni so'kayotganlari, ana yerda sizni kommentariyda yozishayotganlari va hokazolarni ko'rib, mani ichim yongani uchun chiqib bu narsani gapirdim. Ani bolalarga ham aytdim. Ey, o'zlaringda bo'l, qo'y, kerak emas bu narsa. Bizni millat bo'linib ketyapti, parchalanyapti. Hamma tarafkash tarafkash bo'lsa, bu millat o'zini o'zi yevoradi-ku. Undan ko'ra gap yo'q unga, gap yo'q. Gaplash. Ha, aloqaga chiq, gaplash, to'g'ri masalani bil, hal qil. Ommani orasida bo'lyapti, bu tema просто juda uzoqqa cho'zilib ketdi-da. Mana shu temadan boshqa narsaga burilmayapti. Buni yopish kerakda. O'shanga man murojaat qildim hozir. Murojaat bilan chiqyapman. Ichki ishlar, xavfsizlik, prokuratura bu masalaga jiddiy qarashlari kerak. Aynan mana shu 235 topilsa, buni qilganlarni jazolash kerak. Topilmasa, bu Gulranoni va buni atrofidagi blogerlarni jazolash kerak. Qonun ustuvor. Shikoyatga o'rin yo'q. Qonunni oldida bo'yin ingichka turish kerak. O'shani talab qilyapman, bo'ldi. To'xtaydi shunda. Ertaga yana kimdir chiqib, agar tuhmat qilayotgan bo'lsa, tuhmat qila olmaydi. Ertaga kimdir bir ayolni borib yechintirib videoga ola olmaydi. Jiddiy jazo berilsa. Bu haqlimizmi? Haqlimiz. O'shaning uchun esingizda bor. 2000 подписчик bilan 48 ming подписчик iga qarshi hizbiy bilan bahs qilganmiz, esingizda bo'lsa. Man 2000 Esimda, подписчик im bilan ular bilan esimda. bahs qilganman. Yonimda o'tirganman o'sha payt. O'shanda ana Abu Muslimlar bizni haqorat qilmaganmi? O'zimizdan bo'lib turib. Ha, Nechtasi haqorat qilgan? Bularni haqoratiga tupurib qo'ygan joyimiz bor-ku bizni. Bular заказной-ku, bular trollar-ku hammasi. Siz именной man haligi masalan, sizni yaqin olmasam xafa bo'lmay ketaverardim. Yaqin olganim uchun xafa bo'ldim sizdan. Bu meni eng yaqinim-ku deb. Yo'q, Meni yaqin ukamku bu, nimaga bunaqa qilyapti deb sizdan xafa bo'lyapman. Yo'q, bizni haqorat qilaversin. Meni hisob kitobimni Alloh qiladi. Menga nisbatan haqorat qilayotganlar, farishtalar aytyaptiki, o'zingga 10 barobar, 20 barobar, 100 barobar deb turibdi. Ishonchim komil. Va mashaqqatsiz ajr olyapman. Gunohlarimga kafforat bo'lyapti. Qo'ying ularni birortasini, hammasi bu asos bo'lmasin. Asos bizga millat, asos bizga davlatchilik, asos bizga bizni xalqimiz. Mana shu narsani asos qilib olishimiz kerak, Shuhrat. Ana unaqa bo'ladigan bo'lsa, man bilasiz, haqiqiy jangchiman. Ketaveraman до конца, oxirigacha. U qo'ying Manda ham bilan. shu xarakter, uni bilasiz-ku. Ha, uni Aytmayman. Haqorat qilayotganlarga любой ga ayting. Abror Muxtor Ali Marsda yashamayapti. Xohlasalaring olib boraman, 100 minut o'tirlaring. Isbotlab ber, tan oladi. Tan olaman, isbotlab bersin. Man xato gapirgan bo'lsam, tan olaman. Mana falon joy xato deyman. Meni gapimni noto'g'ri talqin qilishyapti. Qarang, Gulura'noga, "Voy, sizni tarafingizni olyapman" desam, o'zini ahmoqqa solyapti ana atrofidagilari. Tarafini olyapganimish. Tarafini olsa dayus bo'ladi-ku deyapti. Yo'q. Man bu ayolni iffatini himoya qilsin deyapman. Kim bilan bo'lsa tashashib, kim bilan bo'lsa telefon qilib, hammaga "Ey, nima deyapsan? Qani isboting? Qani kimni tagida ekanman? Qani to'shak?" deyaverishi xotin kishiga yarashmaydi-da. U shuni qilma deyapman. U himoya qilish bo'ladimi? Himoya qilish bo'ladi. Shunaqa. Alloh xayrli qilsin. Mayli, Shuhrat. Hop, charchamang, shu nomerdaman. Bo'ldi, xo'p, telefonlashamiz.